Jismoniy shaxslar 50 kilovatgacha bo'lgan kam quvvatli quyosh panellarini o'rnatib, o'z iste'molidan ortgan elektr energiyasini yagona elektr energetika tizimiga o'tkazsa, har 1 kilovatt-soat uchun soliq mobil ilovasi orqali 1000 so'm subsidiya olishlari mumkin. Demak, quyosh panellarini o'rnatgan jismoniy shaxs subsidiya olishi uchun nima qilishi kerak? Buning uchun soliq mobil ilovasida cashback va imtiyozlar bo'limidan quyoshli xonadon xizmati tanlanadi. Ochilgan oynada xonadonning kadastr raqami tanlanganda hududiy elektr tarmoqlari korxonasi avtomatik ravishda paydo bo'ladi. Shundan so'ng iste'molchi hisob raqami kiritilib, ariza yuborish tugmasi bosiladi. Ariza qabul qilingandan so'ng foydalanuvchilar qabul qilingan va uzatilgan elektr energiyasi o'rtasidagi farqni, subsidiya uchun ro'yxatdan o'tgan xonadonlarini, tushumlar tarixi hamda oylar kesimida subsidiya ma'lumotlarini ko'rishlari mumkin. Subsidiya oy yakunida jismoniy shaxs tomonidan iste'mol qilingan va yagona elektr energetika tizimiga uzatilgan elektr energiyasi hajmi o'rtasidagi ijobiy tafovutdan kelib chiqib hisoblanadi hamda keyingi oyning 25-sanasiga qadar soliq mobil ilovasi orqali fuqarolarga to'lab beriladi. Fuqarolar to'lab berilgan subsidiya summasini soliq mobil ilovasining cashback va imtiyozlar bo'limidagi quyoshli xonadon xizmati orqali bank kartalariga o'tkazib olishlari mumkin.